Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun xudo xolasa kanalimizda, Telegram kanalimizda berilgan aprosga ko'ra ko'pchilik ma'qulladi WordPressda shaxsiy blog yaratish darslari bo'yicha apros qo'ygandik. O'sha bo'yicha video darslarimizni boshlaymiz. Xo'p, WordPress o'zi nima? WordPress bu CMS hisoblanadi, ya'ni Google o'ziga yozadigan bo'lsak, mana CMS это система управления контентом. Ya'ni bu content manager system, ya'ni biz hosting olib, hostingda saytimizni joylaganimizdan keyin har bitta sahifa uchun o'zimiz bo'lakcha yangi kodlarni yozib yurishimiz shart bo'lmaydi. Bize man bu CMS'imiz, yani WordPress'imiz saytni boshqarish uchun osonroq yo'lni taklif etib turibdi WordPress. Undan tashqari WordPress'dan boshqa yana CMS'lar mavjud, yani DataLife Engine, Joomla, Drupal kabilar bor. Hozirgi kunda eng mashhurlaridan bo'lgan WordPress hisoblanadi. Undan keyin Drupal jumlalar, ko'pincha DataLife Engine boshqaruv upravleniya sayt boshqaruv tizimida ko'p qo'llanilib kelyapti. WordPressga qaytadigan bo'lsak, mana o'sha WordPress desak ofitsialniy sayti chiqib keldi. O'sha WordPress PHP dasturlash tilida yozilgan bo'lib, 2003-yilda bizga taqdim etilgan. Hozirgi versiyasi 5.4.2 ekan, oxirgi obnovleniya bo'lgan 11-iyunda. Xo'p, endi WordPressni WordPress orqali sayt ochishi bir nechta yo'llar mavjud, ya'ni o'zini WordPressni ofitsial sayti o'zi taklif etadi. Adashmasam 50 MB atrofida disk space beradi, ya'ni o'z serveridan joy beradi bizga. Uni yaratish uchun создать собственный сайт. Shunga bossak, уже создать свой сайт. Уже men saytimni, ya'ni hozirda sinov uchun saytni yaratib bo'ldim. Mana zialineofficial.wordpress.com, mana уже saytning ko'rinishi. Запустить. Bizda plan so'rayapti. Запустить покупки. Mana уже o'zini planlari mavjud WordPressni. O'zini serveridan joy beradi, masalan 4, 8, 25, 45 dollar. Hozirgi kunda hit bo'lib turgani premium tarif ekan. Uni o'zingizlar kirib ko'rib tanishib chiqishingizlar mumkin. Продолжительность бесплатный, ya'ni ana o'sha bizani saytimiz ochildi. Ваш сайт создан. Bizi buni WordPress sistemani o'zi tayyor bizaga sayt qilib ochib berdi. Uni data bazalarini yozmadi, login parol, administratsiya parollarini qo'ymadi. Xo'p, endi biz shular bilan qanaqa qilib yozib o'zimiz data bazalarini ochib WordPressni o'rnatsak bo'ladi degan savolga javob beraman. Buning uchun open server kerak bo'ladi bizaga. Open server dasturi ishga tushdi. Open server dasturi mana zapustitni bosadigan bo'lsak, o'sha dastur ishga tushadi. Mana open server
dastur belgisi hisoblanadi. Bosgan paytda mana. Hop, papkasi proyektami degan joyga kirib o'zim uchun bugungi dars uchun yangi papka sozlatib olaman. Hop, WordPress test site ichida, papkamiz ichida hech qanaqa papkamiz yo'q. Fayllarimiz yo'q. Endi qaytadan buni perezapustit qilaman. Hop, endi WordPress qanaqa o'rnatamiz? Ya'ni ofitsial saytiga kirib, to'g'ri Google'dan WordPress kachat desak, mana bu WordPress oxirgi versiyasini beradi bizga. Men buni skachat qilib olganman. Qayta skachat qilib olarkanman yana topolmadim, vaqt ketmasin. Hop, mana kirsak, uje bizda WordPress 5.4.2 versiyasini taklif qilyapti. Skachat qilamiz. 12.608 megabayt atrofi. Xo'p, shungacha uje bizda skachat qilib olguncha database, ya'ni bizga saytimizdagi ma'lumotlari backend qismi, ya'ni o'zi dasturlash ikki xilga bo'linadi. Backend hamda frontend. Frontend bu kodlar asosida sayt shablonlari, sayt tashqi ko'rinishi, dizayn tarafdan ishlaniladigan ishlar. Backend bo'lsa, saytning ichida databazalar, har xil akkauntlar qo'shish, uni ham to'liq ma'lumotni Google'dan bilib olsak bo'ladi. Xo'p, endi proyektlar ochgan papkamizga kelib turib, open serverda domains WordPress test degan papkani ichiga haligi skachat qilib olgan WordPress faylimiz
işi başladı. Ana root, root. Parol ham root. Bu bizi kompyuterimizde özümüzü fakat özümüzü kompyuterimiz için işleyen lokal hosting. Kompyuter için fakat open server kompyuterimizi hosting'e aylantırıp veruvchi yordamchi dastur hisoblanadi. Mana PHP my admin ekranı açılıp geldi. Hop bu yerde mana sazdat bada, ya'ni sazdat baza danniq basamız. Imya WordPress test. Sazdat bu yerde kodlash tizimi az ko'pchilik nimada mana shu UTF-8 kodlash tizimi. Hop sazdatni bosamiz. Bu yerda bazadan yaratilib bo'lindi, faqat endi bize nomi so'rayotgan login parol. Shularni sazdat qilishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana bu bo'limiga o'tamiz. Ya'ni bu yerda pozivatellar. Xo'p, dabavit uchetni zapis. Mana shuni bosamiz. Imya pozivatel. Вот press admin. Parol o'zimizning kompyuterimizda bo'lgandan keyin ixtiyoriy parolni qo'ysak bo'ladi. Faqat mana shu сложный yoki bo'lmasa shu talabiga javob beradigan ko'rinishdagi parolni qo'yishimiz kerak. Keyin eng pastiga tushib period shuni bosamiz. Mana we добавил новые пользователя. Endi o'tib baza nomi WordPress test foydalanuvchi. WordPress admin. Admin va haligi kiritgan parol yuborish. Ajoyib. Uje o'rnatishi boshlash. Sarlavha satri. Bu saytni sarlavhasi hisoblanadi, ya'ni WordPressda shaxsiy blog yaratish deb nomlayman. Login, ya'ni bu bizi WordPressda yaratgan saytimizni tahrirlash uchun administratsiya paneliga kirish uchun login paroli yozadigan joyimiz. Admin WordPress. Yana parol yashirish. Oddiy parol hisoblanadi. Buni masalan ko'pchilik mavnoqa ko'rinishda yozadi. Bu ham to'g'ri keladi. Juda oddiy deb turibdi. Oddiygina masalan Jaloliddin pastda chiziqcha 1999 desak mana kuchli parol deb turibdi. Elektron pochta manzili. Ya'ni bizni o'zimizni elektron pochta manzilimizni kiritamiz. Bu nimaga kerak? Agar biz administratsiya uchun login parolimizni esdan chiqadigan bo'lsa, mana shu elektron pochta orqali qayta tiklashni yo'l-yo'riqlarini ko'rsatib beradi, ya'ni tiklash uchun yordamga keluvchi elektron pochtamiz bo'ladi. Qidiruv mashinalari bu saytni indeks qilmasi, ya'ni qidiruv mashinalarida ushbu sayt ko'rinmasligi kerak. Hozircha bu sinov bo'lgandan keyin tekshirishni yoqib qo'yamiz. O'rnatish. WordPress o'rnatish boshlandi. Ancha vaqt olishi mumkin. Mana uni tabriklaymiz, o'rnatildi. Saqlanib qolamiz.
kiriş. Foydalanuvchi ismi admin WordPress. Meni eslab qol. Uje bize PHP My Admin'ni yapamız. Ana WordPress'te dashboard, yani boshqaruv paneli açılıp geldi. Bugünkü dersimiz hazırca şundan ibaret edi. WordPress'i qayerdan sketch atıp alış, ornatış edi. Bu bilan bugünkü dersimiz tugadi. Xudo xolasa keyingi derslerde pluginlarni ornatış hamda mana bu menyular bilan tanışıp çıkış, tashqi görünüşlerini, sozlashlarini ko'rib chiqamiz. Hozir qilgan ishimizdan bitta bahramand bo'lsak mana. Salom dunyo. Mashhur Hello World so'zi hisoblanadi bu. WordPress o'zi sayt ko'rinishi anchagina xunuk. Bu ustida ishlashimiz kerak bo'ladi. Namunaviy sahifa. Mana. Shu bilan WordPressni o'rnatish darsimiz ham tugadi. Kanalga a'zo bo'ling. Telegram kanalimizga ham a'zo bo'ling. Xudo xolasa ko'plab sohalar bo'yicha video darslar, portfolio tayyorlashlar nasib qilsa, sekin-astalik bilan o'rgatib, o'zimiz ham birgalikda hammasini tatbiq qilishni o'rganib ketamiz. Nasib qilsa inshaalloh. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Hammaga xayr, salomat bo'linglar. Kanalga a'zo bo'lishni unutmang.